Telefon qilay, Behruzga kelyapti. Ana kelyapti, ana. Men zo'r yangilik aytaymi? Ha, ishga qabul qilish bolalar. O'zim orzuyimdagi ish. Ishga qabul qilindi. Ichamiz. Pivo ichamiz bugun. Anaqa ichamiz. Yo'q, ichmaymiz, yur, shashlik olib beraman. Shashlikimiz, e. Va bolalar shashlik bilan ham zo'r ketadi-da. Ey, Turing, ishga bir narsa olib kelgan odam chanqab ketdi. Ichgani? Ey, ko'playmi sarbasini? Oddiy минеральный suv olgin. Bo'pti, sizlarga suv olib kelaman. To'xta. Bir-biriga borib ichib qo'yaylik hozir. Yo'q, yo'q. Voh. Turing, ketdik. Aha, bolalar. Yo. Tur, ket, yur. Bitta sherik bo'lmayapti-da. Yo'q e? Bo'pti. Ha, nima bo'ldi? Bankrot bo'pmiz. Ey, hayda, ey, ichamiz. Ketdik. Olib beraman. Doim shunaqa bankrot bo'lib yuraver do'stim. Nima? Ha, yo'q, balki ichmasmiz. Yo, ichamiz. I created a monster, 'cause nobody wants to see Marshall no more. They want Shady. I'm